Bugun biz Ximoya qalchini chizamiz. Diqqat bilan qarab turinglar, chiroyli qilib chizib beraman sizlarga. Ximoya doskasini chizib beraman. Chiroyli qilib. Chizibam bo'ldik. Hozir qanday chizganini ko'rsataman. Ana chiroyli chizibam rasmini. Aytdim chiroyli chiqadi deb. Endi hozir bo'yimiz yaltiroq qilib. Ana chizibam bo'ldik. Hozir qanday chizganini ko'rsataman. Ana bolajonlar, chiroyli chizibam rasmini like bosib qo'yinglar. Doim meni videolarimni ko'ringlar. Xo'p bolajonlar. Sizlar bilan ertaga ham ko'rishamiz. Rasa chiroyli rasmlar chizib beraman. Xayr.